Подписчик lar, yo'l haqiga 5000 bersam, Damaschilar olmayapti anga. Olasizmi, yo'qmi, aka? Olmayman buni, nimaga olaman? 5000 so'm beraman, bu qog'oz pul beraman menga. Yo, bu ham pulu. A, nima, kimga beraman buni? Yo, men hamma joyga tanga to'layman. Olasizmi, yo'qmi? A, nimaga olaman? Yig'ishtir kamerangni. Yo, kamera o'zimda olyapman, tangamda olyapman men. Siz olay turganim yo'qmi? Olasizmi, yo'qmi? A, bo'pti, ber. Ong, sanab ong. Заебал. Bu qanaqa sanab olaman ekan? Bittalab sanaysiz. 200 so'm. 100 so'm. Подписчик lar, mana hozir sanayapti, hozir olmayman dedi. O'zi issiq, havo issiq bo'lsa, odam ham kam bo'lsa, заебал bular. Tangachi qaydan chiqdi ekan bu? Tangasi endi bu. A, bu 4700 so'm ekan bu. 4000, 5000 berdim men. Qaytadan sanang buni olmasam. E, bo'ldi, tushun, mazgina xotiram, bo'ldi, tushun, roziman, kerak emas boshqa pul. Tushun, bo'ldi, давай. Esa. Bo'ldi, подписчик lar, mana Damaschilarga ham jo'nli vaqt tangalar beryapmiz yo'lda, ko'ryapsizlarmi? Lak turib qo'yaverasizlar, jo'nli vaqt, подписчик lar, mana tanga berdik Damaschilarga ham.